Yu, barcha assalomu alaykum. Messi Minecraft. Bilasiz, ko'p vaqtdan beri video chiqardim, shuning uchun menga sal ish bilan bog'liq muammolar bo'ldi. Shuning uchun endi video chiqara boshladim. Qarasam, kanalimizda o'zidan o'zi 3 ta obunachi qo'shilib, 5 ta obunachiga aylanibdi. Bu juda ham yaxshi men uchun, bilsangiz. Avvalgi videomni ko'rgan bo'lsangiz, 3 ta like. Albatta buni 10 ta qilish kerak. 10 ta qilgandan keyin yangi video chiqadi va buni bizlar nishonlashimiz kerak. Stop, videoni boshlashdan oldin, bolalar, sizlar kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yishingiz kerak. Agar mana shu video 10 ta like yig'sa, men yana yangi video chiqaraman. Albatta, uni vaqti ko'p bo'ladi. Vaqtli video bo'ladi, ko'p vaqtli. Sizlarga do'stlar, sizlarga ko'p modlar yoki yangiliklar kerakmi? Unda men Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Telegram kanalimni kommentariyada yozib qoldiraman. Albatta o'tib davomida bo'lishingiz mumkin. Hammaga xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar deb aytmoqchi edim, lekin aytmayman. Hammaga ko'rishguncha.